Qarz berganingizdan keyin qarzini bermaydigan inson baribir bermas ekan. 4-5 yil oldin bitta odamga televizor bergan edim. $1 pul ham bermasdan shunda olib ketgan edi qarzga, shu bilan yo'q ketgan. U insonni yaqinda ko'rib qolma, qattiq ko'rib qolma, juma vaqtida ko'rib qolma. Bitta safda o'qidik. Allohning mo'jizasini qaranglar, o'sha kuni qor aka qarz to'g'risida tema qilyaptilar. Qarzinglarni beringlar, qarz olib turib o'lib qolmanglar qarzni to'lamasdan, birovni haqqini yeb qo'ymanglar degan tema bo'lyapti. U odam menga qarab qo'yapti, men ham unga qarab qo'yapman. Shu bilan jumani o'qidik, chiqdik, mashinaga o'tirdik. O'sha paytda men zalolatda edim, ko'zim ko'riydi, birovlarning haqqini yerdim. Juda harom qarish yurardim. Ukam, hozir u yo'ldan qaytdim, zalolatda emasman, yaxshi yo'ldaman ukam. Muhlat ber, menga mana shunaqa paytda qilib beraman deb shunaqa qasam ichyaptilar. Endi qasam ichganlarini ko'rib turib, yana bir marta siz qarzga berorningiz kelib qoladi. Bo'ldi, xo'p deb muhlat berdim, shu sanaga kelishdi. Yana o'sha sanada o'sha inson yo'q bo'lib, o'sha yo'q bo'lib ketdi. Hozirgi kunda bitta narsaga amin bo'ldim, Allohni qo'shib qiyomatga qolmaydi ukam deb qasam ichadigan insonlarni 80%, 90% bermayapti. Naborot qasam ichmaydigan ukam, bersang ber inshaalloh to'lab ketaman deydigan insonlar beryapti. Chunki u insonlar javobgarligini biladi, qalbida Alloh bor, Allohdan qo'rqadi, qasam ichmaydi. Qasam ichadigan insonlarni ba'zi bir insonlar ko'pi o'ziga niqob qo'yapti-da, qasam ichib